O'rim sezonga original спешатка qidirgan akalarimiz uchun Reaper firmasidan 120 lik, ahamiyat berasizlar, temir taroq bilan jihozlangan original жатка miz sizlar uchun оптом narxlarda sotuvda. Спецжатка mizni motor qismlari 177, akalar, benzinli motor bo'ladi. Ballonlariga alohida e'tibor berasizlar, широкий, qalin ballondan qo'yilgan. Motorlarini поршни, akalar, qalin materialdan ishlangan, uncha muncha нагрузка ga yorilib, motorlari ketib qolmaydi. Коробка qismlari esa, alohida e'tibor berasizlar, ular alohida tema. Коробка si eng oxirgi выпуск adagi усиленный коробка qo'yilgan, akalar, katta коробка bilan jihozlangan. Bu спецжатка miz satellitli bo'ladi, akalar, ko'rishlaring mumkin, 360 gradusgacha bemalol bura olasizlar. Жатка uchun alohida, motorlar uchun alohida стык lari qo'yilgan, akalar, bemalol foydalanishlari mumkin. Yana ham batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsalaring, pastda telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahri, Kombinat bozorida. Biz sizlarni kutib qolamiz.